Hurmatli qadrdonlar, keling, bugun nasib bo'lsa, sizlar bilan arab tilida ikkinchi darsimizni boshlaymiz. Hozirgi o'tadigan darsimiz, albatta, Alfiyat ibn Malik, ya'ni Imom Ibn Malikka arab tilida nahv ilmi bo'yicha yozgan 1000 ta she'rini bir chekkadan batafsil, qo'ldan kelgancha chiroyli sharhlab borishga harakat qilamiz. Albatta, kuzatib borishda davom etasiz va qaysidir joyini qandaydir xato, kamchilikka yo'l qo'ygan bo'lsak, albatta, bu narsalarni to'g'ri qabul qilishga va bizga yolg'iz chiroyli maslahat berib qo'yishga harakat qilasizlar. Xo'p, bugun, Xudo xohlasa, oldingi darsimizdagi mavzularni bitta takror qilamiz. Oldingi darsimizda, esinglarda bo'lsa, so'zni uch qismga bo'linishini: ism, fe'l, harf o'tdik. Va har birini o'zini birinchi очередь da eng hamma o'rgangan daloliy jihatlama bo'limini aytib o'tdim, ya'ni ma'nosi bor, zamoni yo'q, zamoni va ma'nosi bor, zamoni ham, ma'nosi ham yo'q, boshqaga, o'zgaga qo'shilsa, ma'no anglatadi degan bo'limni aytib o'tdim. Ana undan keyin sizlar bilan ismni o'zini alohida beshta belgisini o'tdim. Keyin fe'lni alohida beshta belgisini o'tdim va fe'l bilan ismga agar tushmaydigan bo'lsa, demak, uni siz harf deyishingiz mumkinligini ham tushuntirib o'tdim. Ana endi bugungi darsimizda, nasib bo'lsa, fe'lni alohida uchga bo'lamiz. Bilasiz, fe'l uchga bo'linadi: modiy, mudori, amr. Modiy o'tgan zamon, mudori hozirgi zamon va amr buyruq zamoni. Arab tilida faqatgina uchta dona zamonga bo'linadi. To'g'ri, ingliz tilida, o'zbek tilida, rus tilida uchtadan ko'pdir, lekin arab tilida eng mashhur mana shu uchtasi hisoblanadi. Va bularni bir biridan yasaysiz. Eng qizig'i, bilasiz, modiy bilan mudori, uzr, mudori bilan amr, ya'ni buyruq bilan hozirgi zamon o'tgan zamondan yasaladi. O'tgan zamon bu so'zni original shakli, original qolipi hisoblanadi. Xo'p, endi bu qo'shimchalarni bilamiz va modiyda ham, mudoriyada ham, amrda ham, nasib bo'lsa, ma'lumotingiz o'zi aslida to'liq bo'lishi kerak, chunki siz bu videoni kuzatayotganingizda B1 darajadan yuqori bo'lasiz, bemalol gapirishni va so'zlashni biladigan bo'lasiz, bu ma'lumotlarni to'liq o'rgangan bo'lasiz. Endi ma'lumotlaringizni to'ldirish yo'nalishida siz bilan davom etamiz. Xo'p, moziy fe'lni ajratadigan bitta joyi bor dedi. U ham tayil foil. Tayil foilda ta, ti, tu bilan t kirar ekan. Ta, ti, tu bilan t kirar ekan. Ta tanisi sakina ham kiradi. Xo'p, aynan mana shu qo'shimchalarni moziy fe'lga qo'sha olsangiz, demak, siz uni moziy fe'l deysiz. Ya'ni moziy fe'lni belgisi tay tanisi sakina yoki tayil foil qo'shilishi. Qanaqa qilib? Bu chunki amrga ham qo'shila olmaydi, mudoriyaga ham qo'shila olmaydi. Yazhabu, yazhabuta deya olmaysiz a yoki yazhabut deya olmaysiz a, to'g'ri kelmaydi. Yoki misol uchun izhab, izhabat deya olmaysiz a yoki izhabta deya olmaysiz a, to'g'ri kelmaydi. Ana o'shaning uchun bu muzoriyni belgisi. Ya'ni oldimdagi fe'lni modiyga kirishini bilmoqchi bo'lsam, tayil foilni qo'shib ko'ring. Iloji bo'lsa o'xshasha, o'xshasa, ma'no chiqsa, chiroyli. Ma'no chiqmasa, demak, u modiy emas. Mudoriachi, mudoriaga keladigan bo'lsak, mudoriaga undan oldin old qo'shimcha qo'shib ajrata olasiz. U ham lam qo'shimchasi. Nega? Mudoria qo'shimchalari ko'p o'zi aslida, lekin eng mashhuri lam yoki eng faqatgina xosi lam qo'shimchasi. Agar siz lam qo'shimchasini mudoria o'ziga qo'sha olsangiz, ana oldingizdagi so'zingizga qo'sha olsangiz, mudoria bo'ladi. Misol uchun yazhabu, lam qo'shing, lam yazhab bo'ladi ya. Xo'p, nega aynan lammi? Chunki lala, mala, yana shunga o'xshagan qolgan qo'shimchalar boshqalarda qo'shilishi mumkin. Ha, lekin lam faqatgina mudoria o'zida keladi. Va moziyga ham, amrga ham kirmaydi. Misol uchun zahaba, lam zahaba deya olmayman, ha? Yoki izhab, lam izhab ham deya olmayman. To'g'ri kelmaydi. Eshitilishidan ham, nutqidan ham, gapdagi jumla mazmunidan ham to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun bu qo'shimcha ham kirmas ekan. Ana endi fe'li amr, ya'ni buyruq fe'lini belgisi nunu tavkid qo'shilishi. Nunu tavkid, bilasiz, ya'ni ta'kidlashni. Bir buyruq berayotganingizda buyruq berasiz. Endi agar shu buyrug'ingizni qayta ta'kidlayotgan bo'lsangiz, n ni qo'shib qo'yasiz. U ikki martalab buyruq o'rniga o'tadi. Va misol uchun izhab bo'lsa, izhaban yoki izhabanna. Bilasiz, bu qo'shimcha o'zi aslida muzoriga ham qo'shiladi. Lekin muzorini, ya'ni hozirgi zamonni buyruq zamonidan qanaqa qilib ajrataman? Bilasizlar, ajratish oson. Buyruq zamonini hozirgi zamondan ajratadigan bu boshidagi hozirgi zamonni boshidagi qo'shimchalar. O'tgansizlar ya, a, n, y, t. Yazhabu, tazhabu, azhabu, nazhabularni o'tgansizlar ya. Birinchi harfi bu muzori harfi bo'ladi ya, bilasizlar ya. Shuni o'zi sizlarga kifoya bo'ladi. Mudori bilan bu amrni ajratishi. Endi agar nuni tavkid agar o'sha mudori harflari qo'shilmasdan turib kira oladigan bo'lsa, demak siz uni fe'l amr derkansiz. Va fe'l amrni yana bitta ajratadigan nuqtangiz bor. Nima deydigan bo'lsangiz, fe'l amrda ismi fe'ldan ajratishingiz kerak. Ismi fe'l nima degani? So'zni o'zi fe'l ma'nosida keladi, lekin o'zi aslida nom. Misol uchun oladigan bo'lsak, sih yoki soh yoki sohin, uchalasi ham bir xil ma'noda. Ya'ni o'char ma'nosida keladi-ya. Bu so'zni moziysi yo'q, muzoriyi yo'q. Bu bitta shu anaqani o'zi, qolipni o'zi. O'shaning uchun buni ismi fe'l deyman, nom deyman. Yoki bunga o'xshagan, misol uchun, hazari. Hazari degani ehtiyot bo'l degani. Ihzar amr fe'li bo'lsa, lekin hazari bu ismi fe'l. Bu ya'ni hazar qil degani arabchalab. Lekin buni o'tgan zamoni ham yo'q, hozirgi zamoni ham yo'q. Yoki bunga o'xshagan bolalarga aytadigan kix deymiz, a? Arabchalab ham bor, kix deyishadi. Ya'ni tashadi degan ma'noda keladi. Bu ham ismi fe'lga kiradi. Hayhat deyishadi. Qanida yoki vaydot ma'nosida keladi. Misol uchun, yoki yana shunga o'xshagan alohida joylari bor ismi fe'l, lekin bitta ajralib turadigan ismi fe'lga nun tavkid kirmaydi. Ya'ni fe'li amrdan, buyruq fe'lidan ismi fe'lni farqi, ismi fe'lga bu o'sha nun tavkid kirmaydi. Ana shundan fe'lni ismdan ajratib olasiz. Qanaqa qilib? Misol uchun, ihzar. Hazar qil degani, ya, qoch degani. Hazari so'zi. U ham xuddi shu ma'noda kelyapti. Lekin ihzar bu fe'l, hazari bu ism. Qayerdan bilyapsiz? Ikkalasining ma'nosi bir, lekin ihzaron deya olmayman yoki ihzaronna deya olmayman. Lekin hazari so'zida hazariyan deya olmayman. To'g'ri kelmaydi ma'no. Yoki misol uchun uskut bilan soh, ikkalasi ham jim, sukut saqla, o'chir ma'nosida keladi. Lekin uskutan deya olmayman, uskutanna deya olmayman. Lekin sohan deya olmayman, sohanna deya olmayman. To'g'ri kelmaydi, nun tavkid kirmaydi. Ana shundan ismi fe'lni buyruq fe'lidan ajratishni o'rgan deyiladi. Va bugungi hozirgi aynan bu fe'lni bir-biridan ajratish qoliplari edi. Nasib bo'lsa keyingi darsimizda qotgan va i'roblanadigan qo'shimchalarni bir chekkadan o'tishni boshlaymiz. Keyingi darsda kuzatib borguncha salomat bo'linglar.